Ko'r bir narsa borga o'xshayapti. Tepa adirda kimsasi joyda nima qiladi? Qush manzara joylar ekan albatta mana aslida ko'ringlar. Assalomu alaykum. Qohoni bulut kanalining asosiy obunachilaridan keyin yana bir yangilik siz uchun. Bitta suv chiqarishdi. Menga bersalaringiz bo'lsin. Yostig'im bag'rida, sochingni tolasin. Yuragim bag'rida. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Bizni kuzatib kelayotgan Oxuni vlog kanalini barcha shaddiy muxlislariga yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Azizlar, bugun biz Namangan viloyatiga keldik. Ya'ni Mansurbek do'stimiz boshlagan proyekt dala chetidagi vagondagi uy loyihasini albatta ozgina yoritish uchun bugun do'stimizga ko'mak berish uchun biz yetib keldik. Aynan biz hozir mana shu dala chetidagi vagondagi uy uchun olingan uchastka. Aynen mana shu yerni olingan ekan azizlar. 4 sotixlik yer. Albatta Mansurbek us kanaliga o'tsalaringiz batafsil ko'rib borasizlar. Necha pulga oldi, qayerdan oldi, kimdan oldi, albatta batafsil hammasi Mansurbek us kanalida batafsil aytib o'tilgan. Endi xudo xolasa men qo'ldan kelgancha mana shu olingan yerni ko'rsatishga harakat qilaman azizlar. Aynen mana shu joydan 4 sotix yer, ya'ni mana shu shag'aldan buyog'i olingan mana shu yerga xudo xolasa yaxshi niyatda Mansurbek do'stimiz mana shu dala chetidagi vagondagi uyda yashovchi oila uchun chiroyli qilib uy qurmoqchi. Albatta men iltimos qilgan bo'lardim mana shu Mansurbek do'stimizni qo'llab-quvvatlab turishlaringizni. Azizlar, mana to'liq ko'rsating mana shu 4 sotixlik yer mana tekizlatib qo'yilibdi. Xudo xolasa mana shu yerga beton quyishni boshlashadi. Anundan so'ng uyni hujjatlashtirish, ya'ni kadastr hujjatlarini qilish ham boshlanar ekan. Eng zo'ri mana shu yerda maktab. Shu yerda maktab joylashgan, bolalar uchun xavfsiz ham qulay. Uy bitgandan so'ng shunday yursa 4 minut yo 5 minutlik yo'l maktabgacha. 4 minutda maktabga kirib boradi. Lekin bu yer albatta adirlik joylarda joylashgan azizlar. Bu yerda mana uylar qurilgan, hamma bu yoqda ham uylar bor, hammasi mana shunaqa angi tepalik adirliklarda joylashgan. Qush manzara joylar ekan albatta mana azizlar, ko'ringlar qanaqa mazza joydan olingan. Hamma yoq bu yoqda uylar qurilgan albatta. Endi ko'pchilik o'ylashi mumkin, bundaqa tepa adirlikda kimsasiz joyda nima qiladi? Yo'q. Azizlar, bu yerda aholi yashaydi. Bu yerda mana uylar qurilib, hamma joyda odamlar bor, yashashadi. Endi azizlar, men ozgina Mansurbekni ham mana joylar bilan tanishtirdim. Mansurbekni ham suhbatga tortaman. Do'st, muborak bo'lsin endi yerlar. Rahmat, rahmat. Yerlar muborak bo'lsin. Avvalo. Assalomu alaykum. Ohonu vlog kanalining asosiy obunachilari. Rahmat avvalambor Dilmurodjon kelganingiz uchun, shunchalik qadam ranjida qilib shu do'stimdan bir xabar olib kelay deb kelganingiz uchun xursand bo'ldim. Ustozning nomidan oldindan uzr so'raymiz, albatta eshitgan bo'lsangiz kerak. Eshitdim. Shuning uchun gaplashdim. Obunachilardan ham uzr so'raymiz. Shaxsan mana 3 kundan beri ustozimiz o'zlari Oxunov TV'da ham, Anvarjon Oxunov TV'da ham ishtirok eta olmayaptilar. Azizlar, xudo xolasa tez kunlarda yana safga qaytib, ekran yuziga qaytib siz azizlarni ko'ngillaringizga olishga harakat qiladilar. Men hali g'ishni eshitib xursand bo'ldim. Videoda ko'rdim. O'zingiz bilan ham gaplashdim. Avvalo Alloh rozi bo'lsin mashakamizdan. Keyin yana bir yangilik siz uchun. Eslasangiz, mana shu dala chetida ishlaganimizda bir yo'ldosh aka degan besharaqlik bir obunachimiz bor. Shu aka bugun menga qo'ng'iroq qilib chiqib, shu Mansurbekka yetkazing. Shu ana shu yangi proyekt boshlagan, yangi uy boshlagan. Shu joydan suv chiqarishdi, men bo'ynimga olsam. Shu chetdan suv chiqarishdi, menga bersalaringiz. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Shuni Mansurbekka yetkazing. Men ham o'z qissamni qo'shay shu oilaga deb iltimos qilgandi. Albatta bu omonat sizga yetkazyapman. Agar hali loyihani qilmagan bo'lsangiz, hali rejalashtirmagan bo'lsangiz, keling mana shakaga topshirsangiz, xudo xolasa juda ham yaxshi, a'lo darajada bo'ladi. Endi bir oilaga yana suv chiqarib, bir xursandchilik, yanada xursandchilik bo'ladi.
Yine bu yerde özgene not olmanı var. Çünkü biz dala çetedeki oylada çıkarganda 40 metreden çıkarganda bu yerde 100 metreden çıkmıyor. Azıbette linya yok mu? Aşıkıda çıkardık. Su linyası yok mu daha? Biz de bana yürüyün de neyse kursu tamam. Su linyası maksı maktaptan kegen bizge sotayotken hake aman aman bağdayken. Sotayotken hakemiz aitken de bana bana şu turbanı taşlap ötülü gendi dediler bana. Bana şu turbanı taşlan gendi. Lekin bu truba nima desa bo'ladi? Davlat trubasi emas, bu pastani keladigan emas, bu maktabga ham shu suvchi akalar besplatni to'ldirib berib turishar ekan. Shu narsani sizning uchun maylida tashab qo'yilgan ekan, mana shu yer sotgan akaga. Endi buni ko'ramiz, hali agarda bundan suv keladigan bo'lsa shuni ulaymiz. Hozirda maktabda drenaj bormi yo'qmi? Ha, katta shu nima bor ekan-da? Ha, bor ekan, bor ekan. Agar o'shani bir ko'rib chiqaylik. Qanaqa bo'ladi, mablag'i qanchaga tushadi, qancha bilan bir yetib keladi. Agar shu narsani agar yo'lini topsak, mana shu yo'ldosh aka chin ko'ngildan aytayaptilar-da. Mana shu uyga men suvga men yordam bersam, menga iltimos. Mana shu oilaga ozgina bo'lsa ham qissam qo'shilsa men xursandman. Yo'ldosh aka, xudo xolosa, avvalo men xursand bo'ldim. Shunchalik telefon qilib, Mansurbekka telefon qilib tushib bo'lmayapti. Shu narsani aytmoqchi edim. Mansurbekka shuni aytmoqchi edim, Dilmurodjon, iltimos, shuni yetkazsangiz deydi. Men Mansur akamga, Yo'ldosh akaga aytdim. Aka, xudo xolosa, ertaga yoningizga o'zi yonlarga boraman. Xudo xolosa, shu gaplaringizni hammasini yetkazaman Mansurbekka. O'ylab ko'ramiz. Men o'yladim o'zi. Ali qirlik tepalikda hatto suv qanaq chiqar ekan. Endi akaga yo'q deb anaqaga kelmadi-da. Keyin oldin boraylik Mansurbek bilan bir maslahatlashaylik, nima gap so'z. O'shanga xudo xolasa yetkazamiz. Bo'ldi, mana ko'rib turayotgan bo'lsangiz aka, juda ham xursand bo'ldim. Haqiqatda suv masalasi bo'yicha bir inson emas, bir nechta inson yozishdi. Suvni shu Namangan akalarimiz ham biz o'sha 80 metrgacha bo'lgan joylardan biz chiqarib bera olamiz. Yo'g'iga uzi texnika kerak bo'ladi deysizda. Lekin rahmat, Alloh rozi bo'lsa hammalardan. Shunchalik xursand qildinglar. Mana yo'ldoshlar akamizga ham ming bor rahmat aytaman. Xudo xolasa mana o'sha boshlab oldik, shu bitonchilarimiz boshlab anaqa bo'lganimizdan keyin suv masalasida maliyani bir qayrilamiz. Rahmat. Bu hujjatimi bo'lyapti bu uylarda? Bu gaplashilganmi? Ha. Gaplashilgan, qarori bor xudo xolasa. Endi betonni quyib, uy joyi moslangandan keyin kadastr sirasi suvlanadi. Albatta, mana shu o'tgan safargal dala chetida ham uyni hujjati nima bo'ldi, juda ko'p surishtirdi insonlar. Mana loyihani boshidan aytib o'tamiz azizlar. Xudo xolasa ko'ngil to'q. Uyda qarori bor, hujjatlari tayyor. Bu uy qurilgandan keyin bu oila xotirjam bu yerda yashaydi, chunki hamma yo'q hujjatlashtirilgan. Qonuniy tarzda albatta bu oila uchun uy qurilyapti. Avvalo mana shu Mansurbek do'stimizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan barcha aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, qolaversa biz uchun aziz bo'lgan obunachilar. Katta rahmat sizlarga yana bir bor. Endi oxirigacha qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Xudo xolasa tez kunlarda qurilishni boshlasa, inshaalloh yoningizdan o'zida mana. Rahmat. Ha, to'g'ri, shunday bo'lsa, qo'yib Endi o'shanda o'z siringizlar maslahatini bo'yicha Balona qasqa solsa yaxshiroq demoqchi. Ha, shunaqacha sizga so'rayman, sovuq quyoshdan tushadi. Hali o'z zapravkaga tumadi. Etta qishdan o'tirilgan bo'lsa, o'zini issiqidan turaveradi, ko'rdingmi? To'g'ri, to'g'ri. Ammo haqiqatdan mana ona yerda. Chunki mana esa har qanday o'yin ham o'zini holatda ushlab turadi. Endi men aslida mana yana to'g'ri qilinadigan bo'lsa, men mana qasiga do'dim, mana ko'pchilik obunachilarimiz ham shuna deyishdi. Ha. Endi sizning maslahatingizni ham o'zi ko'rib, mana mayadan agar bo'ladigan bo'lsa, juda ma'qul narsa. O'shanda mayada qanchalik? 6 6 metrlikda bitta zal, 4 metrlik xona, yana bitta 4 metrlik xona. Yana o'xida bitta o'sha yerda xona chiqadi. Addelmi? Addelmi. Bo'la, shaqanga holatlar bo'yicha nima qilamiz? O'sha buchoqda, o'sha zaytkanda ko'lak xona. Hojat xona, buchoqda. Mana o'sha buchoqda bo'ladi. Ha, ha, ha. Mani sahne bo'ladi. Nima yedamda stasiya qilib qo'ysa, shunda kirib xonaga o'taveradi. Juda juda ma'qul keldi. Endi baribir obunachilar bizni ko'rayotganlar haqiqatan bular ustida endi ko'p joylarda ishlab yurgan, bu tip turadigan holatni bilishadi. Endi bizda ko'proq balalli joyda joylashganligi uchun
Bu yer hamısı jarlı bo'lganligi uchun bu yerga zarsko to'kilganda bu tomonga uy joy qurib bo'lmaydi. O'shuning uchun mana tomonga menga hozir juda ma'qul keldi. Mashinasiga qilib oxirga solib ketaveriladi. Ishda to'g'ri qilib, ha? Ha. Do'stimiz Dilmurodga ham ma'qul keldi. To'g'rimi do'stim? Zo'r bo'ladi, ha? Ha, xudo xolasa endi bu yog'ini qachonki o'zlari mana pul topishsa o'zgartirish kiritaverishadi, to'g'rimi? Xudo xolasa mana shu qarorda qoldi bo'lsam. Endi xudo xolasa hozir borib mana shu vagondagi uyga boramizda. Uy yoqdagi oila bilan bir suhbatlashishga harakat qilamiz hamda ularning xursandchiliklarini siz azizlar bilan birgalikda baham ko'ramiz azizlar. Yana bir narsa albatta yana aytib o'tamiz. Ustozimiz Anvarjon akamiz ma'lum sabablarga ko'ra ekranga chiqmadilar, chiqa olmayaptilar. Xudo xolasa tez kunlarda yana ekranga qaytadilar. To'g'ri qabul qilishlaringizni albatta so'rab qolgan bo'lardik. Ko'pchiligi yozyapti, telefon qilyapti, hamda lichkamizga yozyapti. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Anvarjon nimaga chiqmayapti, ko'rinmayapti? Hamma yo'q, tinchlik, hamma yo'q, zo'r. Faqat biz aytib o'tdik, mana bir yaqin insonlari olamdan o'tdilar. Shuning uchun mana shu patak kuzatish bilan Tataha kuzatish bilan ovoralar bu yerda keldi ketdilarga qarayaptilar. Shuning uchun to'g'ri qabul qilasizlar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Tez kunlarda inshaalloh yana mana shu ekran yuziga chiqib siz aziz muxlislarni ko'ngillaringizni olishga harakat qiladilar. Qisqasi mana shu uchastka, mana shu dala chetidagi vagondagi uy loyihasi bo'yicha ish boshlagan Mansurbek do'stimizni olgan uchastkalari. Endi azizlar bo'lmasa kuzatib borasizlar. Biz ana shu vagonga yo'l olamiz. Bizdan uzoqlashmanglar azizlar, bizni kuzatinglar. Ali endi Sherzodbek. Assalomu alaykum, o'xuni vlog obunachilari azizlarim. Mana xudo xolasa azizlar Mansurbekning yangi shogirdi, ya'ni Mansurbek vlog kanalini admini Sherzodjon ham chiroyli qilib ishlarni boshlab olganlar. Hali qiyinchiliklar yo'qmi? O'rganishlar. Hali o'rganib qoldingizmi? Ha, o'rganib qoldim. Hali videolar kuzatyapmiz, Alloh rozi bo'lsin, juda ham chiroyli ketyapti. Azizlar, mana shu yigitni ham qo'llab turasizlar. Xudo xolasa mana xursandchiliklar bor, mana uchastkalar olindi. Alloh rozi bo'lsa mana shu namanganlik bir saxovatpesha akamiz mana shu oila uchun necha mingta? 30 mingta. 30 mingta g'ish ihson qildilar. Qolaversa mana bir obunachimiz yo'ldashalak degan inson mana shu uyni suvini men chiqarib bersam deb iltimos qildilar. Xudo xolasa mana o'ylab chiqamiz, ko'rib chiqamiz. Inshaalloh mana shu savobga men ham sherik bo'lsam deb iltimos qilgandilar. Xudo xolasa tez kunlarda ishlar ham boshlanadi. Zo'r bo'ladi. Ertadan betondan quyishni boshlanadi. Xudo yaxshi qilsin. Shunaqa azizlar, qo'ldan kelgancha mana shu Sherzodbek ukamizni, Mansurbek do'stimizni, qolaversa Oqunov vlog, Dalina TV, Anvarjon Oqunov, Oqunov TV barcha kanallarni qo'llab-quvvatlab turasizlar azizlar. Xudo xolasa biz ham qo'ldan kelgancha hasharga kelib o'zimizni nima desa bo'ladi. Xizmatlarimizni qo'ldan kelgancha ayamimiz inshaalloh mana shu oila tez kunlarda mana shu sovuqqa qolmasdan mana shu yangi uylariga chiqib olishligiga biz ham o'z ko'maklarimizni qo'shamiz. Sizlar ham qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz azizlar. Aziz obunachilar, bizda mana Namanganda hozir havo aynib, yomg'irlar ham yog'vordi. Aynan mana shu yomg'ir ostida San'atbek bilan bir chiroyli qo'shiq aytib bermoqchimiz. Ustoz san'atkor o'zlarining go'zal qo'shiqlari bilan muxlislar ko'nglini zabt etgan inson Qurshdagi Rasulning chiroyli qo'shiqlari bor. Yostig'im bag'rida sochingni tolasi, yuragim qarida qalbingni nolasi. Yostig'im bag'rida sochingni tolasi, yuragim bag'rida qalbingni nolasi. Kechir men hayotning nodon bolasi, qadringni bilmadim,
ey birinci yar. Kechir men hayotning nodon balasi. Qadringni bilmadim ey birinci yar. Adashgan bandaman, yo'limni yo'qotgan muhabbat yo'lida. Divona bo'lgan adashgan bandaman, yo'limni yo'qotgan muhabbat yo'lida. Divona bo'lgan umrim o'tavirar, kunim qamodan kesagilar. Umrim o'tavirar, kunim qamodan kesagilar. Yostig'im bag'rida, sochingni tolasi, yuragim qarida, qalbingni nolasi. Yostig'im bag'rida, sochingni tolasi, yuragim qarida, qalbingni nolasi. Kechir men hayotning nodon bolasi, qadringni bilmadim ey birinchi yor. Kechir men hayotning nodon bolasi, qadringni bilmadim ey birinchi yor. Mana shunaqangi ko'tarinki kayfiyat bilan azizlar bugungi videolarimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Avvalo bizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan barcha aziz muxlislarimizga yana bir bor o'zimizni cheksiz minnatdorchiliklarimizni bildiramiz. Keyingi videolarda esa barchalaringizga ko'rishguncha qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xayr hammaga. Sog' bo'linglar.